Fransa poytaxti Parijda O'zbekiston va Fransa o'zaro manfaatli hamkorlik istiqbollari mavzuida davra suhbati bo'lib o'tdi. Tadbirda iki davlatning yetakchi tahliliy va tadqiqot tuzilmalaridan Markaziy Osiyo masalalariga ixtisoslashgan 70dan ortiq mutaxassislar ishtirok etdi. Parij O'zbekiston-Fransiya hamkorligini yanada izchil mustahkamlash va kengaytirish masalalarini muhokama qilish uchun maydonga aylandi. Bu munosabatlarga ikki davlat rahbarlari 2018-yilda turtki bergan edi. Aynan O'zbekiston prezidentining Fransiya poytaxtiga tashrifi chog'ida tomonlar ustuvor yo'nalishlar, siyosiy diplomatik munosabatlar, savdo-iqtisodiy, transport va madaniy-gumanitar aloqalar bo'yicha hamkorlikni yanada rivojlantirish istiqbollarini muhokama qilgan edi. Tashkil etilgan davra suhbati esa mazkur hamkorlik samaradorligini tahlil qilish minbariga aylandi. İki mamlakat ilmiy tadqiqot va strategik institutlari vakillari energetika, avtomobil sozlik, geologiya qidiruv, qurilish materiallari ishlab chiqarish, turizm va boshqa sohalardagi o'zaro hamkorlikning muvaffaqiyatli jihatlarini tahlil qilishdi. I was very pleased to participate this morning in this 3-hour session. Fransiya va O'zbekiston o'rtasidagi hamkorlikka bag'ishlangan uchrashuvda ishtirok etayotganimdan xursandman. Bu O'zbekiston prezidentining Fransiyaga kutilayotgan tashrifi arafasida o'tkazilayotganligi ham bejiz emas. Biz islohotlarning yuksak saviyadagi natijasidan to'g'risi hayratdamiz. Biz 2022-2026 yillarga mo'ljallangan taraqqiyot strategiyasi belgilangan vazifalarni to'liq qo'llab-quvvatlaymiz. O'zbekistonga barcha ishlarda muvaffaqiyat tilaymiz. Konstruktiv muloqot chog'ida iki davlat o'rtasidagi iqtisodiy aloqalar kengaytirish istiqbollari ham muhokama qilindi. Masalan, yashil energetika, to'qimachilik, tog'kon sanoati, elektrotexnika va kimyo sanoati kabi sohalardagi hamkorlikka katta qiziqish bildirilmoqda. Tadbirda diplomatlar va boshqa hamkasblarimiz bilan davlatlarimiz o'rtasidagi istiqbolli hamkorlikni rivojlantirish borasidagi masalalarni muhokama qildik va o'ylaymanki, bularning barchasi albatta moddiylashtiriladi, amalga oshiriladi. Asosiy e'tiborimiz O'zbekiston va Fransiya o'rtasida amalga oshiriladigan qonundagi islohotlar, xavfsizlik, barqarorlik kabi masalalar ham muhokamalarimiz markazida bo'ldi. Fransiya va O'zbekiston o'rtasidagi tarixiy aloqalar albatta kelajakda barcha sohadagi rivojlanishga asos bo'ladi deb hisoblayman. Umuman olganda, o'tkazilgan davra suhbati dolzarb yo'nalishlarni ko'rib chiqish, kelgusidagi chora-tadbirlar rejasini muhokama qilish, izchil rivojlantirishni talab qiluvchi ustuvor yo'nalishlarni belgilash imkonini berdi. Ekspertlar tomonidan esa ikki tomonlama va ko'p tomonlama munosabatlarni yanada mustahkamlashga xizmat qiluvchi O'zbekiston-Fransiya, shuningdek, Markaziy Osiyo-Yevropa ittifoqi formatidagi takliflar bildirildi.